assalomu alaykum bugun sizlar bilan makaron palov tayyorlaymiz juda judayam mazali yumshoqina chiqadi buning uchun qozonimizga quruq qozonga makaronlarimizni solib qizartirib olamiz xuddi mana shunaqa bir xil rangda bo'lib qizargandan keyin olamiz issiqligida ham yana ozgina qizaradi kuydirib yuborish kerak emas qozonimizga yog' solamiz e, tabga ko'ra tovuq go'shti yoki oddiy qora go'shtdan mol go'shtidan foydalanamiz ozgina qovurganimizdan keyin piyoz solib piyozni ham ozgina qovurib olamiz qizil balgarskiy soldim ranglari chiroyli bo'lib chiqishi uchun xohlasanglar tomat solsanglar ham bo'ladi o'rniga qizil va sariq sabzilarni to'g'rab sovordim ozgina qovurganimizdan keyin ziravorlar solamiz tabga ko'ra tuz kashnich urug'i zira soldim to'g'ralgan kartoshkalarimizni solib bir ikki aylantiramiz kartoshkani ko'p qovurmaymiz ezilib ketmasligi uchun suv quyamiz suvni ko'proq quydim past olovda uzoqroq vaqt qaynatmoqchiman yaxshilab ezilib pishishi uchun mahsulotlari sabzilar yumshab ketishi uchun bir bir yarim soat davomida past olovda qaynatdim endi makaronlarimizni solib o'rta olovda pishiramiz dimlab dimlab pishirib oldim man chunki makaronlar qovurilgani hisobiga qattiqroq va uzoqroq vaqtda pishadi ham ezilib ketmaydi makaron bemalol pishirib olsanglar bo'ladi qo'rqmasdan suvlari tortgandan keyin ozgina aylantirib aylantirib suvlari qolmagandan keyin dimlab qo'yamiz hali suvlari bor yumshashshni boshladi makaronlar oxirida dimlashdan oldin bitta aylantiriborib past olov qilib o'n o'n besh minutga xuddi osh damlaganga o'xshab damlab qo'yamiz shunda judayam yumshoq bo'lib suvlarini tortib mazali chiqadi makaron palovimiz tayyor albatta shu usulda ham tayyorlab ko'ring juda ham mazali chiqadi hammaga yoqimli ishtaha video foydali bo'lgan bo'lsa albatta sizlardan reaksiyalar kutib qolaman